Yo, hammaga salom, sizlar bilan men yana Savello. Bizani bugungi videomizda Counter o'ynaymiz. Короче, bugun biz ukam bilan Counter o'ynaymiz. Nima bo'ldi? Va hop, mana akalar o'yini ham boshlab oldik. Qanisa? Mana turibdi. Muammolar to'g'rilandi. Shu yerdamisan? Ha. Mana turibdi. Ketdi u nariyoqqa. Hop, mana bitta. Qayerda yuribsan? Zashta qo'ysammi? Necha kil qilding? 0'da. 0-0. Yo, juda ko'payib ketishibdi-yu. Hop, mana soch tashlaymi? Ko'proq bo'lishi kerak edi. Bu qani mana shu? Mana shu bir ekan bu. Adashma. Hop, endi nimadir olamiz. Bomba orttiradigan. Mana hop, mana. Mana o'tiribdi ikkitasi. Mana bu yoqda ham bitta odamlar bor. İyi suyu hoş kerak edi. Majbur ekan. O'lmadimi? Pulemyoti bor ekan, pulemyoti olib o'tamiz. Avtomat yuribsan, hadam pistolet yuribsanmi? Voy, avtomat tashlab beraymi? Yur, bu yoqqa. Craft. Tu. Granatani tashiydi. Ta. Sen tashaveradi endi nima bo'lsa ham o'tadi. Qani mana nima? Avtomatda. Mana qayerdadir bu yoqqa. Bu yoqqa. Qayerda turibsan? Voy, Archer o'ldirdim seni, voy. Ana o'ldi, ukam mana o'ldi. O'tdi, keyin olib berarman. Pul ko'p bo'lsa kerak. Adashmasam. Senda pul ketmagan, drabajmikan? Snayperskiy yugurib yurgan ekan. Pul. Kalash. Mana shudan kirib, любой avtomatni olaverasan, hopmi? Xohlaganingni olaver. Xo'p, ukalar. Xo'p. Soch tashib, hammasini o'ldirib. Bomba tashlab, yo'q, men o'zi ularni bashnasini o'ldiraman. Mashinani ularni bashnasini, ularni zonasini o'ldiraman. Hammasini o'qartirib. Keldi. Chas so'yib ketadi. Mana mana uka. Ha, o'tdi. Qo'y. Akayim olib o'tdi. Yana qayerda qoldi? Ha, mana yoqqa yugurib ketgan. Voy, bu snaypersi mana o'tirganini. Sakra, qoch. Otadi. Yomon, voy. Men sakradim, o'lib qoldim. Voy. O'ldirading, voy, men buni. Qani, hozir snayperga o'tiribdi, kilisani yoqib olib. Kobra. Shundoq sakradim, taq otdi, o'lib qoldim. Snayperskiy yo'qmi? Mana kobra. Snayperskiyni o'chirish kerak. Narsalardan, unaqa xavfli narsalardan o'chirish kerak. Snayperskiy o'chirib qo'yaman. O'tiribdi kobra, mazza qilib. Kobra ilonligini qilib bir o'ldiradi degan umiddaman. Hech kim ko'rmayapti mana shuni. Voy. Bo'pti. Bitta zo'r narsa qilamiz. O'yinni o'tkazib yuboramiz. Voy, hech kim o'ldira olmasa kerak uni уже. Buyoqqa. Snayperskiy o'zi balo bormi? Snayperskiy qachon? Zombi bilan o'ynaganimda yo'quvdim. Qachon o'lding? Ukam darrov o'libdi. Bilaman. Olish kerak. Yaxshi. O'lmadi. Bitta ikkita ishtasini oqartirib, hammasini o'ldirib tashlaymiz. Qochib turib, keyin yana kirib o'yinga otib, oxirgisini so'yib ketamiz. Chas. Qo'nib ketdi, bashara. Chas. Avtorni ol o'zingga. Mana shuni ol. Yoki orqadagi nima? Avval yoki sotib ol. Ana bo'ldi, olibdi-yu. MP5 olibdi-yu. Deagle bilan. Hech kim yo'q ekan. To'g'ri o'tirganini qaranglar. 102talik oltin. Cho'tki chiroyliligini qaranglar. Go'zal bu. Go'zal. Ko'rsanmi? Ot anularni. O'lmadi. Yaxshi. Nechta kir qilding? 13 ta kir qilibdi. Ikkinchi o'ringa chiqyapsanmi? Uchinchi o'rinda Wolf degan bittasi bizada. Qancha qaqqa yuribsan? Bashnadamisan? Vo, nimalar qolsa MP5 bilan. To'lib ketdi-yu. U 9 ta qilibdi уже. Yaxshi, nima? Hammasi sochib tashladingmi? Hozir menga yetib olasanmi sen? MP5 bo'lib ko'tarib ol. Ha, shu ekan. Adashib ketdim. Mana yugurib yuribdi. Craft. Yaxshi, o'tdi. Kuchayganski. Bu hammasini o'sha to'plamabdi. Ot, давай. Давай craftligini. Yaxshi video ketibdi. Ters. Ters. Oltin edi, zo'r edi. Bu molda qayla o'ynasizlar. Bitta o'tasida hech qancha o'lmaydi ekan. Joni chakiladi. Yaxshi, 22 ta. Nechta o'libdi? 3 marta o'libdi. Sochib ketishdi. Sochib ketishgan. Qani, shuni. Sen bashini qo'yib qo'y. Xo'p, mana. Hammasini otib sochib tashlaymiz. Hammasini yer ekan bu. Graf emas. Kimdir ana ukam o'zi o'libdi, men qo'nab ketyapman. Buni krisadan snayperskiy o'ldirib qo'ydi. Yo, o'q otdim. Hammasini otib, bo'lim qo'yarim. Ha, bo'ldi, tugatdi. Shart, sochib tashladi. 23 ta kiribdi. Yaxshi. O'zingga yaxshi avto olmaysan, qayerga kelyapsanmi? Bashnadamisan? Qayerda? Narida ketayotgan ekan, ikkinchi tomondan ketayotgan ekan. Kallasiga choq. Kallasidan hit. Hit. Hit domma. Hit, bu hit bo'lmayapti. Shu. 24 ta pistoletdami? 3 ta pistoletda. Yugurib kelib turib hammasini o'ldiryapti. Shu necha? Bombani oladi, otadi. Ikkalasi ham o'ldi bombada. Bombada o'ldirib yuribman. Kuchaytirib olib yuraveradi. Bu safar Deagle bilan urishamiz. Faqat pistolet. Ijara kelib ketdi ukamni. Ashulachilar kelib ketdi. O'lmadi, o'lish kerak shuni. Oyog'ini tagida portladi. 29 ta kelib qoldi. Uy, het deydi. Ot, ot, ot. Yo, hazırlaştım. Bo'lmasa ekan. 40% jonim qoldi. Qani, qancha qaysi qoldi? Xo'p, bular qani? Tushunmadim. Xo'p, yuraveramiz. Tushunmayapman. Bilsanglar agar meni eng men yaxshi ko'rgan joyim. Mana shu tas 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 birga birga joy. Stolni o'ldirishdi, stol qaytarib yurdi. O'zingga avtomat olib yugur. O'zingga avtomat ol. Tas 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 tas. Nima qo'yma sen oldingda. Tas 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 tas. Ketdi, bo'ldi, yur. Tezroq avtomat oladi-da. Yur. Normal avtomat olibdi bu safar. Lekin maykidagi emas. 5000 so'm atigi. Bemalol bir odam pul yetadi. Nechta kir qilibdi? 30 ta bo'libdi-ye. 115 ta bo'lsa, mana mayli. Ancha muncha ko'p qilibdi. O'ldi. O'ldingmi? Yo'q, o'lmabdi. Ha, yugurib yuribdi oldida. Yo'q, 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 kuchayganski. O'ldimi? O'ldingmi? O'ldi, mana yugurib yurdi mana qaranglar. Mana shu craft, mana olgan avtomat. Shunda oldi yugurib kelavermaydi-da. Voy, pul nima bo'pti? Menda VIP. Bomba o'ldirib yuribman hammasini. Bu qartiradi-da. O'rganish kerak. Tas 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 tas. Juda ko'p to'planibdi. Pistolet tars otadi. Bitta yugurib yuraveradi. Mana mana ukam yugurib yuribdi. Mana mana ketyapti. Qayerdan ketadi? To'rdan ket, mana shu eshik tomondan ketasan. Ko'ramiz. Men jim turaman, sen nima qilasan ko'ramiz. Da ot qani? Yugurib ketyapti oldiga qarab. Va unaqa yugurib ketavermaydi. Oldiga kelib olib otyapti-yu. Mana. Craft yaxshi, ketdi kobraga. Ot, ot, anavi otlaring. O, ana tepada turibdi. Juda ko'p. Bizda terroristlarni ko'paytirish kerak, yo. Ukam o'libdi-yu, menimcha. Qayerdadir yotibdi. Mana bu bo'lsa kerak. Ya, mana shu o'libdi. Unaqa o'lib qolavermaydi-da. Bomba pumba olib yursa, lekin normal pistolet ko'rsataman senga normal pistoletligini. O. Mana buni tanla, mana shuni tanla. Hozir normal avtomat tanlab beramiz. 3 2 1 0. Mana shuni tanla, mana buni tanla. Mana bunimi? Mana shuni tanla, mana shuni tanla. Endi mana bu yerdan mana buni olsang, mana shu normal avtomat. Yugurib ketasan, bo'ldi. Craft. Chiq. Tas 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 tas. Bulardan avtomatni o'g'irlab olamiz. O'lib qoldi, yo. Rok kelib sochib ketibdi. Ye, mana shu eng yaxshi ko'rgan avtomatim. Bu yoqqa kellaring sochaman. To'q. Ikkita qilib olaylik. Tas. Bitta qush otishda o'ladi-da. Вот, Hammaga xayr, videomiz shu yerda tugaydi. Tas tas.